Hammaga do'stlar, bugun sizlar bilan men o'sha Sunnat Game. Bu mening Islom Game. Ha, uka. Okey. Voy do'stlar, omonni qarang. Spawn bo'lishimizdan qishloq. Menga bu kompotni ber. Biz hozir kompotning uyidagi narsalarni yig'ib olamiz. Sizga nusi, menga bo'lsa nusi. Ukam yana shu yerdagi narsalarni olsam bo'lman, boyman, короче, do'stlar. Omad tilaymiz va yo temirli кирка. Bizga obsidianlar kerak va to'rtta temir. Yaxshi Yaxshi. yerda o'rtoqlar. Изумруд keraksiz bizga. O, non, non, voy. Bizlar ukamga unchalik yaxshi narsalar chiqmadi. E, oltita obsidian. Yemish chiqdi. Menda yettita portal qura olamiz. Hozir men yemish yig'ib olaman bu yerda. Yettita portal uraolamiz. Menda yettita obsidian bor. Bittasi. Man Gizordagi ishlatman. Mana bu ishlatib qo'yaman. Ovqat kerak menga. Menga ovqat. Yo'q, pishgan bir. Menga ovqat qolgan. Ha. Yerga suv qo'yib tushunmadim. Gulzorga o'tamiz va bitta obsidian ketdi do'stlar. Sabzilarni ham olaman. Menda sabzi yo'q. Bu eshik yo'q. Gulzor, anchi galva. Bo'l, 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 bo'l. Mana shu menga hozir ortiqcha narsalar kerak emas. Bir dona somon yig'ib olsam yaxshi bo'lardi. Nima aka? Do'stlar, sizlar YouTube'ga kirib yangi kanal ochildi. U mening do'stim Jaha pastki 007. Katta bilan yozasizlar do'stlar. Obuna Iltimos, obuna bo'lib qo'yinglar, поддержка kerak. U yangi kanal, zo'r videolar bor. Uning 27 ta obunachisi bor. Ya bir marta qaytaraman. Katta bilan Jaha pastki 007 do'stlar. Поддержка qilinglar o'sha do'stimga. U do'stimiz 6-sinfga o'tdi. Do'stlar, o jitel bor suv cho'bil. Menda katta 4-sinfga o'tdi. Hozir mana Nechinchi sinfdaliginglarni kommentga yozing. Va videoga like bosing. Endi короче, yasaymikin? Yo, no, no, no. Men osmonga tushish kerak. Yo, Batta yo'q. Bol qaysi endi do'stlar? Batta yo'q o'rtoqlar. Bizni o'tolmadi. Kechirasiz. Uy ichidan bilan rahmat. Voy, qoching jitel. Brat. Hop, chalak yasaymikin, ha? Yo'q, tayoqcha. Va bolta tayyor. Va tayyor emas. Hozir men daraxt kovlayman. Uyda ekan. Daraxt kovlayman. Yo, do'stlar. Turda daraxt kovlaykan. Daraxt chopaman. Bizga yemish. Sabzim 55 ta, nonim 3 ta. Boymanda. Do'stlar, sizlarga Tuzuma o'ldim. Minecraftga o'rnatiladigan 1.21 versiyaga o'rnatiladigan modlarni qayerdan topishni o'rgatayman. Buning uchun sizlar Telegramga kirasiz. Archibald Molders. Va Telegramga kirasiz. Minecraft modlar UZB yozasiz. Keyin Archibald Molders deb yozsangiz ham chiqadi. Shunaqa Archibald Molders. Biz u Archibaldning modlari sizlarga o'zimning kanalimni aytyapman. Mening o'zimning kanalim. O'rtoqlar, mening o'zimning kanalim To'ra. O'rtoqlar, kechirasiz. Do'stlar, hozir ukamni oldiga borib portal quramiz. Do'stlar, xayr, sizlar bilan Sunnatulloh.